Moskvadagi Turkiyaning Boys Construction qurilish shirkatida ishlayotgan ovqatdan zaharlangan o'zbekistonliklar ish tashlash qilishdi. Ishchilarning BBC O'zbek xizmatiga ma'lum qilishlaricha, hodisadan so'ng oshxona yopilgan. Shu kungacha ularga ovqat o'rniga buxanka non orasiga pishloq va qiyma qo'yilgan yegulik berilgan. Ishchilar ovqat talab qilishganligi sababli ish beruvchilar shuni ham to'xtatishgan. Har kuni non orasiga sir, go'shtli qiyma mayda buxanka qat buxanka qilib olib kelib berdi. 2 kundan beri 3 mahal o'shanaqa ovqat olib kelib, yetalablik emas, faqat abitlan kech qurilikka olib yeyishdi, balla olib yeyishgani shu 2 kundan beri vaqtiga o'rgandan keyin oxiri bo'lmadi. Bugun ish tashlash qilishdi ertalab. Hech kimsa kelib qaramadi, kelib sheflari bir ikki gapirdi, yana qaytib ketgani ketdi. Qolgani mana aylanib ishlamasam sherga aylanib yuribdi. Chunki samostoyatilni 10 kishi ketsa 100 kishini bar hammasini oyligidan kesadi. Ularda qonuni shunaqa ekan bugun. Yotoqxonani ham sanitariya tomonlarini tekshirib nazoratga oldi degan edi. O'zgarish bo'lmadimi? Opajon, opajon, bir gap aytaymi? Bu hammasi og'izga bo'lgan, televideniyaga bo'lgan gap-ku. Bunaqa hayotda bo'lmaydi. Ishonmaymiz narsaga. Rosta Samsung'da tegil tekshiribdi, to'g'ri mana bu yerga hozir stoloyda o'tib qo'ygan. Chorshanba kuni kelganimizga hamma joy pechatla to'g'ri pechatlab ketgan ekan, o'shanda bir hozir stoloyda axbot bermayapti bizdan. Birga yangi o'tganmiz, men sizni bilan ko'rganlarim, xudo tavba qildim, musulmon odam u ovqat yemaydi. U ovqatlarni kim tayyorlaydi? U ovqatlarni firmaga, shu bir firma bor, Boys degan firmasi, o'sha firma tayyorlab olib kelib beradi berga. Berga prosta o'sha yerdan suzib beradi ovqatni tamom. Man astag'firulloh dedim, shu bolalar ovqat yeganiga haqiqatdan ham xudo asragan, bizlar kechqurun ovqat yemaymiz. Agar bizlar kechqurun ovqat deganimizga aynan o'sha kuni bu shanba kuni bo'lgan ovqatidan chiqqan zaharli filmin bergan, o'sha kuni hali ham yemagan ekanmiz. Xudo asraganini qarang, mana bu o'zlar o'zlaring alohida ovqat qilib yeyishga sharoit yo'qmi? O'zimiz adil ovqat qilib yeyishimizga hamma sharoitimiz bor. Keyin opa berga firmaga ishlaganingizdan keyin hamma narsani firma bo'yniga oladi. Misol uchun bizlar qilib yeymiz, lekin man o'zim qilib yeyman. Boshqa bolalar kim qilib yegisi keladi? Misol uchun bir soat 9:00 ishdan chiqsa, uyga borsa 11 bo'ladi. Vaqt masalasi. Vaqt masalasi problema. Vaqt yetmaydi, o'shaning uchun opa qilib yegisi kelishmaydi bolalarni. Kech qoladi deb. Shuncha sherdikini majburiydan bixillar yeydi. Keyin mana bunaqa holatda bu aniq bo'lish kerakda, bir kun emas, bir kun. Chunki bizlar o'tganimizga hech qancha yangi odam kelgan, yangi kelgan mahsulga o'zi 2 hafta bo'lyapti birga ishlayapman. Ovqatini ko'rdim, odam yeydigan ovqat emas edi. Kichidaligi qo'ysa kichik, biz yuzini buradigan ovqat darajaga bo'lgan edi. Ovqati yomon, yotoqxonasi yasha bo'lmaydi. Nimaga ishlaysizlar? Ketavermaysizlarmi boshqa joyga? Lekin bizlarni, bizlar u firmani ichidagi mayda tashiron firmasi. Sizlarga unaqa problema yo'q opajon. Misol uchun bir ovqatimiz problema bo'lsa, biroz mana firmamiz o'sha kundan beri ayirdi, bizlarga yemak pulimizni o'zimizga o'z vaqtiga beryapti. Boshqa mana yotoqxonaga bir problema bo'lsa keladi, darrov shefimiz keladi, reshat qilib beradi. U unaqa oyliklari vaqtida demoqchisiz. Ha, endi bizlar ishlaydigan firmamizga unaqa oylik degan gap problema yo'q. Lekin mana shu ko'rib turman, shu yerda bolalarni rahim kelyapti. Aslimni alam qiladi, lekin alamim ko'p gapirmayman.